Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 7 dekabr To'rtko'l mashina bozoridan videolarimizni boshlaymiz. Layklar bilan qo'llab-quvvatlab borasizlar. Bir-bir arzon mashinalardan topamiz, xudo xohlasa. Egalardan. O Spark avtomobili. Oppoq цвет da. Yilıncha? 2016 yil. Yurdi? 119 ming. 119 ming kilometr yurib turibdi. Metan gazi bor. Bo'sh balonlar bosilgan, чехол pexol ko'rinib turibdi. Краска si? Ish kiradi bu. 3 kirilda bor. Motor sotora kirish degani emas. Aha, tayyor mashin. Necha so'm? 78 million, kelishamiz. 78 deb qaytib kelishib beriladi. Bir oy yarim oy bu. Yetmasa bir oy yarim oy turib berasiz pullarni ozroq berib. Aha, telefon nomeringiz? 99 319 26 16. Gen olib bilamizlar? Yo'q, оформить etib olasizlar. Salonimiz чехол la tashalgan, poliklari bor, liniyani to'shalgan, metan gazi bor. Ha, mijigar ham bor. Mijigar. Oppoq rangda. Tayyor mashin. Endi краски hech narsa emas-ku, uzatilgan narsa minib ketilaveradi. Uch kirelda bor ekan. Yana qaysi adi? Damas. Necha uni yili? 2007. 2007ni Damazi, metan gazlari, bo'sh balonlari. Zangi ishlangan, urilgan yeri yo'q. Necha so'm? 42 million. Yurib turibdi mashina. Mana motor ходовой ham miq. Hech yerda gap yo'q. Чехол, pexol hamma narsasi qo'yilgan. Balonlari bor, paket balonlar. 42 dan kelishib berasiz mana. Mana bu yog'ini variant aytsa bo'ladi, to'g'rimi? Pul yetmasa boshqasi kelishasiz. Nomeringiz? 99 319 26 16. Bormi boshqa mashina? Yine. Ko'p bu. Necha ming yili? 24 mexanik. Ha, bu 2024 mexanik. Toza. Necha yurgan bu? 23 ming yurgan, metani bor. 23 ming yurgan, metani bor. Mashinada краска yo'q. Tekshirib olaveradilar. Necha so'm? 57 million. 57, 157. Ha, 157. Aha, nomeringizni ayting. 99 319 26 16. Variantlar ketadi. Ha. Bu родной baloni bu, to'g'rimi? Родной baloni. Salonimiz. Mana yurgan пробег i. Tekshirib olaverasizlar deydi. Usta olib borib, полностью tekshirib, mashina polik liniyani tashalgan, metan gaz qo'yilgan, tayyor mashina. Mexanikni yaxshi ko'radi Alloh. Bizada ko'p odam mexanikani yaxshi ko'radi, avtomat коробка buzilib qoladi deydi. Shunday odamlar uchun endi bu заказ da bu. Avtomat. Olmayman deganlar. Qani? Yaxshimisizlar, assalomu alaykum. Tushirib ketaymi buni? Qaysi toza u? Paketmi? Bo'ldi, yana bordim. Necha bu Spark yili? 19-yil. Bo'sh balonlar bosilgan, nechani yurgan? 96 ming yurgan. Mexanika? Краска si bormi? Родной mashina, poliklar tashalgan, чехол lari bor, liniyam to'shalgan, defektlar o'zgartirilgan, shu mehr muhabbat berilgan. Necha so'm puli? 83. 83. Kelishib berasiz. Nomeringizni ayting. 90'dan 704 80 05. Ya'ni yetmagandan durayim, bo'lib berayim degan variantlar bor. Motor açılmadı. Motor ochilmagan. Generalni olib bilamizlar? Yo оформить etib olamizlar? Kelishasiz, bo'ldi. Paket necha? 25? 25 yakında çıktı. Yurmayan hali. Hech narsa qo'ymadingiz, родной ham beri. Radman. Necha so'm? 168. 168. Algımdan bu. Mayın doğru. Ha, shundanmi? MCM. MCM mi, MCM mi? Ha, nomeringizni ayting. 95'lik 361 Hı. 11 10. Variantlarni chiqib oladi. Barat tarzına veremiz 100 milyon pulumuz 2-3 ay durup onlara. 100 million bo'lsa olib ketadilar mashinani. 2-3 oy amallaysiz. Dokumentlarni so'rlashib, tekshirib, yana toza variantda ekan. Eshitildi, aytib bering, yana eshitilmagan bo'lsa. Ayting. 95'lik 361 11 10. Qarzana mashina so'rab berganlar. Basa, assalomu alaykum. Necha ming yili? 25. 25. Bu shu MCM mi? Ha, yo'q, bu avvalgidan bang. Nechani yurdi bu? 160 kilometrmi? Yo 1600 1600 ekan. Necha so'm bu? 160. 160. Butun kam ber, краска praska hech narsa yo'q, родной ham ber. Toza mashina. Öz ikisi gün alıp geldim. Ha, bo'ldi. 1600. Haydab keldingiz axı uni Ha, endi. o Taşkent'te. Tak puli 160. 160 million kelishib berasiz. Telefon nomeringiz? 99 446 02 79. Variantlar chiqib bo'ladi. Naqd. Naqd только. Kelishasiz. Ha, Кара экен беке bu? Шотму? Кара. Вам 25. 25 Midnight. Midnight. Necha so'm aytamiz? 165. 1043 kilometr yuribdi. 165 aytasiz. Ham beri butun родной ham beri. Telefon nomeringiz. 97lik 643 96 96. Variantlar? Bor. O'sha Ketadi. O'zbekistonning mashinalaridan. Sovuq. Yaxshigina. Xohlasanglar buni, xohlasanglar buni. Bu Midnight edi, bu oqi, bu ham monitorlisi. Hammasi ketadi. Xo'p, ishida bir Damas. Bardab turadi. Kan Damas. Necha yili? Salom. 15-16. 15-16. Aha, краска si? Краска si shu hamma. Şurada краска si bor. Krella deb aytiladi endi, to'g'rimi? Metani bor. Metan bor. Nechani yurdi? 80 500. 80 500. Puli Puli 55 aytamiz. 55 dan kelishadi. Kelishamiz. Metan, setan, bo'sh balon hamma narsasi bor. Bor. Telefon nomer? Ko'rib yurgan. Telefon nomer? 91lik 399 28 00. Variantlar nechik bo'ladi? Kelishamiz endi. Paket balonimiz qo'yibdilar. Paket Balonimiz 200 km yurmagan. Qurib berasizlar. Kelishib beramiz deb turibdi. Краска bu yerda da bor. Qaysinda? Ha, shudan bormi? Bo'ldi. Yerni mashina? Tag'inlar rahmat yuring. Bo'ldi. Balon bosib qo'yibdilar. Sizdanmi 12? Nechanchi yil salom? 23. Toza o'xshaydi. Nechani yurdi? 12 400. Ha. Bosh balonlar bosilgan 12 400 km yurgan. Gaz qo'ydingizmi? Yo'q, benzin. Benzinda mexanika mashin. Uchinchi pozitsiya, 3 LTM. 3 pozitsiya. Qo'llari bor. Necha so'm? 130 kelishamiz. 130 Aytiluvi kelishasiz, aytib berasiz. Qaytib kelishib, Tamam. nomeringizni ayting. Bozor. 88 Ha. 507 Aha. 58 85. Variantlar? Variant наличие. Naqdda толка. Краски butunmi? Toza краска. Holatini aytgandim. Yo, удар bo'lmaganmi? Yo'q. Hozir her şey mashina. Bo'ldi. Necha yilda Damas? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 24 oldi. 24 chani yurdi? 6200 6100. 6200 saka diskalar bosilgan. Metani bormi? Olammi tayyor. Mezigar, sezigar, чехол, pixol hamma narsa bor. Necha so'm? 100 aytib turibmiz. 100 deb kelishib beriladi. Telefon nomer? 95 bilan 365 55 77. Naqddan boshqa nima variant bor? Iloji bor. Iloji boricha naqd salonimiz. Patologlari sotayotgan bozor ham tushadi ba. Patologdan tanidim. Mana Damas va birgalar. Nexia 1. Legendarniy. Assalomu alaykum. O'tkir akasimiz hammangiz. Necha yili? 2006. 2006 niki nechani yurgan edi? 158 ming yurgan. Чехол yo'q, hamma narsasi bor. Полностью ремонт bo'lgan. Bo'sh balonlari bor, metani bor. Necha so'm? 37 aytibmiz. 37 dan kelishadi. Telefon nomer? 97'dan 359 94 02. Ya'ni variant bormi bunda? Ketadi. Uraverasizlar. Legenda. Bu legenda turib tursin, bu legendani tushirish kerak edi. Bu necha ming yili? 1983 yil. Voy, bu biz hali doğulub bitetmaganimizdan burun chiqqan bu. Assalomu alaykum. Metanmi, salarkimi, nima bu? Dizel. Dizel. Metan setan qo'yilmagan, salarkini o'zida yuriydi. Пробег so'ramaymiz, uyat bo'ladi. Salonimiz kamisi yo'q, mashina yurib turibdi. Necha so'm? 30 kelishib berasiz. Minadi ketadi. Motor ходовой четкий. Nomeringizni ayting. 88lik 220 09 77. Necha tonna bosadilar bunga? 977 deding axir. Ketadi endi biroz tonna. Ko'p tortadimi? 2 tonna, 2,5 tonna deya tortadi. Полный подресольник qo'yilganda ama. Расход ini chek. Расход ini chek. Dizelli motor oldi, ne yok? Ko'pi yo'q, ha? Mana. UAZik tushirmading, Neva tushirmading deydilar. Endi hozir bor endi shu uch qatorda turadi bularda. Endi hozir bir dona shu turibdi, boshqa yo'q. Endi kelmasa bilmayman lekin. Bo'ldi. Nomeringizni aytdingizmi? Bo'ldi. Nomni ko'rsatacakmiz, texpasportmi? Shart emas, yaxshi ko'rsatib qo'yaylik, kerak bo'lsa. Xo'p. Degan yerimdan. Qani. Cobaltni egasi yo'q. Sparkni egasi yo'q. Qaysini egasi bor? Bormi Sparkni egasi? Necha yili? 21 yil. 21 yil. Salom alaykum, yaxshimisizlar? Optima variant. Ova, yurgan. Подогрев сиденья, yumshoq balon, чехол, пулик, hamma narsasi bor, metallar. Tayyor. Tayyor mashina. Minadi ketadi, tamom. To'g'ri haydab ketaveradi uni. 53 ming пробег da, краска lar родной. Aha. Puli Bahosini 105 aytamiz. kelishadi. Havo kelishadi. Necha mashina bor bu yerda? Nexia sizlardan? Nexia'miz. Aha, hammasini bir ko'rsataman. Yili 2011. 11 yurgani, metani Sonos gibrid, 200 ming пробег, hamma vaji bor. Bo'sh balonlar ham bosilgan ekan. Akkumulyator nacha новый bosilib turibdi. Necha Tayyor, son? расход yo'q. Buni 45 dan kelishamiz. 45 dan kelishamiz. Arg'isi. Arg'i 20 yil. Cobaltmi? Avo. U 20 yil qancha yurgan u? Bu 184 ming yurgan. 184 ming. Bundan Bosh hamma balon bor. narsasi bor, tayyor, 110 dan kelishamiz. 110 dan kelishadi. Telefon nomer? 90lik 662 34 34. Любой variant ketadi. Bor. Barter pullari yetmasa, ish qilib kelishib olib ketib qoladi, Avo, to'g'rimi? через banka. Kredit. Mexanika, чехол, пехол hamma narsasi bor. Telefon nomerlarini aytdik. Faqat tekshirib olaverasiz. Monitor, sanitor, чехол, пехол, полик, solik, metan, setan hamma narsasi bor. Nexia. Nerede satılıyor hani? Şimdi gelse bindir mi de zaman olur? Hammasi yuribsizmi? Yaxshimisan? Ladalar guz. Aha. Necha yili? 18. 18niki. Vesta motor, Nov motor. Vesta motor. Eskilari dim chiroyli da shu mashina. Nechani yurdi bu? 28. 28 ming kilometr. Propan, metan, Propan. Propan tabletki. Краска si Красиво. Родной. Родной. Necha so'm? 170. 170. Kelishasiz. Nomeringizni ayting. 99lik 211 62 19. 7 damlik bu, to'g'rimi? Avo, 7. Bu naqddan boshqa necha variantda sotamiz uni? Shu iloji bo'lsa naqd. Iloji bo'lsa naqdda sotamiz, to'g'rimi? Kelishib Tushundim. Salonimiz чехол, пехол, полик lar tashalgan, minivan to'shalgan, как avtobus kattaligini ko'rib tursa, mexanika mashin. Ikkisini tushirdi, yuragim yorib nov ekan deb edim. Xitoyni mashinalarini ko'rgandan keyin bularning ichi to'g'risi ich emas-ku endi. Chachib tashladilar-ku Xitoy. Ye, shart emas. Biladilar-ku, ular qachongi mashin bosib yuborasizlar. Qaysi u? Ha, Gentra bormi? Nechanchi yil bu? 23. 23 yil. Nechan yurdi? 11 ming yurib turibdi. 11 ming yurib turibdi. Bo'sh balonlari bor ekan. O'zim Metan yozilib qo'ydingizmi? oldim man. Ha, yozilib oldingiz. Navzu. Bir qo'l mashin. Gazi bormi? Metan yo'q. Benzinda. Benzinda. Necha so'm deysiz? Monitor qo'yilgan, ne qo'yilgan. Bo'ldi, ko'rsatamiz ularni. Pulni ayting. 135 aytamiz, kelishadi. 135 ta kelishib berasiz. Краска si butun. Butun. Hamma. Nomeringizni ayting. 99dan Ha. 548 Aytavering. 60 57. Ha, naqddan boshqa nov variantda sotib bilamiz mana. Shu naqd beradi. Naqd berarsinmi? Bo'ldi. Ko'rasizlarda yana. Boshqa balonlari bor ekan. Ha. Ekan. Shundirak aytdi, shu bazarak aytdi, monitorlar qo'yilgan ekan, чехол lari родной, полик i bor, чехол i bor. Na, чехол родной, полик, na, полик bilan linium tashalgan. Sovuqdan o'tayotganimni bilmayman. Mexanika yomon qiziqadi odamlarga, gap ko'rib turibdi. Yaxshi ko'radi mexanikani. Nomeringizni aytdingiz axir, to'g'rimi? Malibu'ni egasi ketib qoldimi? Qaysini tushirib keting. Bo'ldi. Sizniki bu? Nechanchi yil bu? 13. Qashqadaryomadi 70? Hava 13. 2013. Ne bor bunda? Daveniz bilan yuribsizmi? Mexanikami? Mexanik. Ha, Ikkinchi qani yurdi? pozitsiya. Ikkinchi 113 yurgan. 113 ming kilometr. Kraskisi? Kassa bir orqa tarafında eshikda salgina bor bo'lgan. Bo'ldi, boshqa yer butun. O boshqa yeri butun. Motor hadoyi chotki. Cho'tki hamma yeri. Necha so'm aytasiz? 150 deb turibman. 150. Nomeringizni ayting. 33 dan 373 48 79. Naqddan boshqa no variantda sotamiz. Endi O'zbekistonning mashinalari bo'lsa bor deydi. Biz Bo'ladi. minusdan kelishamiz ova. Bo'ldi. Tushunarli. Mayli. Eshikda dadingiz, pasında dadingiz. Yomon katta mashina voy voy. Generalniyda yuribman men, generalniy. Generalniyda yuribsiz. Оформить qilib oladilar Hech shuni. qanday dokumentdan muammo yo'q. Bo'ldi. Odam o'tadi ketadi. Ava. Dim katta eshikni ochiluvini ko'raman. Voy. Orqalari ham katta, gabariti. Katta mashina. Hozir shu Matiz tushirib bering, qarab turibdilar. Necha ekan yili Matiz'i? 2002. 2002 ni Matiz'i. Necha so'mmi? 20 deb turibman, qaytib beraman. 20 dan qaytib berasiz. Tikoni pulini. Xudo xohlasa. Yurgani nechami? 186. 186 yurdi. Metani? Yo'q, metan yo'q, benzin. Benzinda mashina. Ha, bir qator churik-puriklarni uzatib bersalar, motor ходовой Motor законный. Закон, remont bo'lgan. Remont bo'lgan. Yurgani nechada edik? 186. 186. Nomeringizni ayting. 97 dan 002 84 86. 20 dan shitir kelishasiz. Kelishamiz. Salonimiz. Tikoni pulni. Tikon ham 25 aytdilar o'tgan bozorga. Kelishasiz 20 dan ham. Kelishamiz. Satsangiz bo'ldi. Mana, 20 million Tikoni pulni Matiz. Ey. Bo'ldi, bugun sotiladi bu. Qani? Qani? Ketdik. Necha ekan buni yili? 17 yil mexanika. Nechani yurdi bu? 166. 166 yurdi. Gazi? Bor, metani bor. Metani bor. Kraskisi? Bir krelında bor. Bir karelda bor. Necha so'm puli? Shumchisi bor. Shumki bo'lgan, Amerika qo'yilgan. Ava. Necha so'm? Puli 100 aytamiz, kelishamiz. 100 million deb kelishib berasiz. Nomeringizni ayting. 88 Aha. 240 44 42. Naqddan boshqa no variantda sotamiz. Bor, terg'osam bo'ladi. Bo'ladi, barcha sotib ketaveradi. Spark bor O'zbekiston mashinalarini. Salonimiz. Mexanika centra qarab berganlar. Bitta paketidan 12 qani qabul. Bo'ldi, qani siz qarab keldim o'zim. Chaqirganingizni. Bo'ldi, brat, ketmadim hali. Ayting yilini. Bu 2019 yil. Ov. Yurgani 120 ming. Ha, 120 ming, 130 ming yurdi. Ava. Gazi, Gazi bor, tayyor, bo'sh ballonlari. kraskisi. Kraskisi shunda bor, kiradi kapotini, uni ichani o'tgan emas. Aha, strashim bo'lmadi. Yo'q. Tekshirtirib olaverang. Metani bor dedingiz. Ava. Necha so'm puli? 100 million. 100 kelishamiz. Ava. Nomeringizni ayting. 95 707 29 39. Naqddan boshqa no variantda sotamiz. Barter aytamiz. Barter yetadi. 15 milliondan qarashamiz. Yetmasa qarashasiz. Falgon degan bo'sh ballonlar qo'yilgan ekan. Bo'm-bo'shundan toza ballonlar. Poliklar tashalgan, aluminium to'shalgan, chexollari bor, chexolning ustida yana nakitchilar ham qo'yilgan. Aa. Ish qilib mehr muhabbat mexanika mashin. Ne spoiler bir balalar qo'yilgan. Olib turib kamsi-kamsan ko'rib beraveramiz. Xo'p, paketimdan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Qarman. Necha buni yili? 23. 23. Nechani yurdi? Ana 1300. Tak, 1300 yuribdi. Haydamayapsiz hali. Yo durgan maşin. Mexanika, to'g'rimi? Necha so'm? 162 demez. 162 deysiz. Kraskisi butun. Hop hiç de Hech nima bo'lmadi. Gaz qo'ydingizmi? He? Gaz qo'ydingizmi? Yok hiç de değil. Deyilmadi. Nomeringizni ayting. Ömür 91 Tamam. 870 56 00. Qaytib kelishib berasiz. Qaytib gelişip beraman. Yaxshi. Yaxshi, tushirib qo'ying, shunda boraman. 12. Toza mashin. Mexanika. Beraverasizlar. Bo'ldi, yana ozgina tushiring. Shu xatani tamomlay boraman. Necha yili? 2023. Nechani yuradi? 70. 70 yurgan, qop-qora rangda. Metan, setan, Propan. Propan gazda. Necha so'm puli? 140. 140 краска si Пятно si bor. Пятно bor. Kelishib beriladi, 140 qaytib beriladi. 18 million bilan kredit ham chiqib ketadi bir. 18 bilan kreditda chiqadi. Boshqa variantlar ham bor. Barter satib ketadi kammi? Yetmena turib turib hammasi bor. Nomeringizni ayting. 93 205 65 55. Aha. Avtomat коробка qorasidan poliklar tashalgan. Salonimiz. Bo'ldi. Endi bumi? Nomeringizni aytsangiz axang. Ha, Nexia uchun sizdanmi? Buni yil necha? 17. 17-yil mexanika, bo'sh balonlari bor, cho'ka цвет da. Nechani yurgan? 140 necha. 140 ming yurgan. Metan, Hava metan. Metani bor. Краски Родной родной. Puli 85. 85 dan kelishasiz. Hava. Yetmena turib beraman. Variantdan turib bo'lsa ketadi shu. Hava, yetmena turib ham. Nomeringizni yana bir aytib bering. 93 bilan 205 65 55. Balonlar o'rtacha holatda. Metani bor dedik, mexanika, polikda tashalgan чехол lari bor. Salonimiz. Nexia 3 xohlasangiz faqat 81 odamdan ekan. Kan Matiz'ning egasi kim? Necha yili? 10 yili. 2010 yil best. Bo'sh balonlar qo'yilgan, nechani yurgan? 107 108 oldu. 108 ming yurgan. Metan. Metan shu yil qo'yilgan moyan. Aha, shu qo'yilgan. Краска si Краска si родной zang churuklar ishlaydi. Zang cho'klar ishlangan. Puli 40 so'm aytamiz, kelishamiz. Nomeringizni ayting. 97 348 51 18. Salonimiz. 40 dan kelishib beramiz deydi. Bozorasizlar. Bunu akşam qo'yildi. Necha yilimi? 19-yil. 19 nechani yurdi? 113 ming. 113 ming yurdi. Metan, setan hamma narsasi bor. Necha so'm aytamiz? 78 ming. 78 million kelishiladi. Ondan ham kelishadi. Nomeringizni ayting. Tek nomer 93lik Aha. 082 15 81. Краска si butun dedingiz. Краска si mana shunda bor. Toza balon bosib salonimiz. Чехол, pixol, monitor, sanitor, metan, setan hamma narsasi bor ekan. Spark. Nomeringizni aytdingiz axir, to'g'rimi? Ya'ni variant variant ketadi hammasi, to'g'rimi? Hammasi bor, lizing ham bor, yetar yetmasini ham qarashib bilamiz. Tamam. Necha yili? 2014-yil. Ha. Tek краска si meda shuda bor, bundan metani bor. Yurgani 159 ming. Aha. Bahosini 58 million so'm kelishiladi. Lizing pizing aytganingiz variantda ketadi. Bor, hammasi bor, halol narsaga bor. Yetar yetmasa bo'lsa turib ham beramiz, generalni ham beramiz. Aha. Nomeringizni yana bir marta ayting. 90lik 707 09 84. Variantlari ketadi shunda, xohlagan turini. Цвет i albatta Sparkni. Salonimiz. Yeri yok, işi zo'r. 80lik metan ham bor. 80lik metani bilan. Qani bir yerda bir yurib tushirib bo'lmaydi-da baribir shu baribir ketamiz yana bana. Yaxshi. Shu yerda o'tib ketdim, keyin keldingizmi siz? Tushirdim ko'p yerlarni. Nexia 1, Nexia 2. Aha, necha yili? 2006 yil родной краска. 2006 yil родной краска. Metan, Metani var. Metani bor. 4 bo'sh balon. 4 bo'sh balon qo'yilgan. Расход yo'q mashinada. Necha so'm? 45 million bo'lsa beramiz. 45 da berib berasiz. Orqasi nang? Orqasi 2010 1.6 lyuks konditsioner. Ha, 47 bo'lsa beramiz uni. 47 bo'lsa. Краска si necha kun? Краска si sarg'aygan yerlar ishlangan. Mana родной. Nomeringizni ayting. Telefon nomeringizni ayting. 97 dan 653 00 86. Tushunarli. Nerede u? Kobaltmi? Sog'. Necha yil? Cobalt 20 yil mexanika, oppoq rangda. Kraskasi Kraski arenda krelimda bor. Krelimda bor. Yurgani 130. 130. Novu, yurganimi yo pulimi? Yurgani. Ha, yurgani 130. Puli necha so'm? Metan setan narsa bor. 117. 117 kelishadigan yeri bor. Damazni Damoz 24 3,5 ming yurib turibdi. 3,5 ming yurib turibdi. Metan Metan yo'q, benzinda. benzinda родной ballonlarni hamma родной ekan. Ha, bir nomer olindi. Necha so'm? Damoz 87 kelishamiz. 87 deb kelishiladi. Telefon nomer 94 594 75 77. variant turi bo'lsa ketadi, to'g'rimi? Buncha yili 19 bu. 19. Metan setan. Metan yo'q, bu ham benzinda 63 ming yurib turibdi. Aha. Puli Rodnoy kraski. puli Puli 88 kelishamiz. Bom shu yaqin nomerlar. Ha. Ha. Xohlasanglar Spark, xohlasanglar Cobalt. Hammasi shu bir nomerda. So'rlashaverasizlar. Salomamiz. Salomamiz.